Assalomu alaykum. Maydon obunachilari. Sizlarga bir narsa ko'rsatyapman. Вообще dahshat, qaranglar. Hozir yomg'ir yog'ib, do'l yog'di bizda. Ko'zlar ham yomg'ir yog'mayapti. Hamma ho'l. Hop, kelib ko'rsam, o'zimiz kreslomiz bor edi. Qaranglar, do'lni qaranglar. Do'lni, voy, voy, qaranglar. Dahshat-ku bu. O'zi ham do'l yomon urdi. Daladagi salafonlarni ham teshib tashladi salafonlarni. Hech kim yesimizni pH metrimizda rosa o'qimagan bo'lsa, bu qolib ketgan ekan. Yomon uribdi lekin. Voy, qaranglar. Voy, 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 voy. Qaranglar. Kutmadim. Ammo yomon yog'di, yomon lekin bu yomon yog'di. Rasul ketdi, kamni shap shlyapa hamma rasul chiqib ketdi. Qaranglar. Kelar kristalda, qaranglar. Kelar bu yasagandek bo'libdi o'zi ham. Allohning mo'jizasida qaranglar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar, like bosib qo'yinglar qiziqarli videolarga.